Navoiy viloyatida hududiy tarmoqlar aro sanoat yarmarkasi bo'lib o'tdi. Unda mamlakatimizning tog'kon, metallurgiya, kimyo sanoati, elektrotexnika, energetika va qurilish materiallari, shuningdek, zargarlik va hunarmandchilik mahsulotlari ishlab chiqaruvchilari o'z mahsulotlarini namoyish etdi. Hududiy tarmoqlar aro sanoat yarmarkasi, istiqbolli loyihalar, sifat, talab va taklif, hamkorlik uchun yangi imkoniyatlar birlashgan makon. Navoiy shahrida tashkil etilgan ko'rgazmada mamlakatimizda faoliyat yuritayotgan 200 dan ortiq korxonalar 3500 dan ziyod mahsulotlari bilan ishtirok etishdi. Kon metallurgiya, kimyo sanoati, energetika, elektrotexnika, qurilish materiallari, zargarlik buyumlaridan hunarmandchilik namunalarigacha. Yarmarkadan ko'zlangan maqsad ishlab chiqarishni mahalliylashtirish, tarmoqlar aro sanoat operatsiyasini kengaytirish, ichki imkoniyatlarni ishga solishdan iborat. Mahalliy ishlab chiqaruvchilarimizga bu yanada ko'proq stimul bo'ladi, chunki ular ko'proq o'sha tarmoq korxonalari bilan shartnoma tuzishadi. Yarmarka ishtirokchilari bu yerda raqamli transformatsiya markazining elektron kooperatsiya portali orqali shartnomalar tuzishi va importni o'rnini bosuvchi mahsulotlar o'zlashtirish yuzasidan memorandumlar imzolashi mumkin. Sanoat yarmarkasi yirik tarmoq korxonalari va kichik biznes subyektlari o'rtasida kooperatsiya aloqalarini yanada mustahkamlash imkonini beradi. Innovatsion suv filtrlari. Avvallari Xitoydan import qilingan ushbu mahsulot bugungi kunda sanoat yarmarkasida taklif etilyapti. Fan, oliy ta'lim va innovatsiyalar vazirligi tomonidan moliyalashtirilgan loyiha asosida Navoiy viloyatining Karmana tumanida O'zbekistonda birinchi marta ana shunday suv filtrlari ishlab chiqarilyapti va u aholini birinchi navbatda toza ichimlik suv bilan ta'minlashga xizmat qiladi. Bu mahsulot bugungi kunda qay darajada jahon standartlari talabiga javob beradi? Sifati yuqori hisoblanadi. Bizada yana tijoratlashtirish loyihalari mo'llashtirish ko'zda tutilgan, jumladan chiqindi polimer materiallaridan granula ishlab chiqarilib, bu granulani yana dastlabki xomashyoga aylantirish loyihasi mavjud. Bundan tashqari, mahalliy minerallar asosida pigment ishlab chiqarish va o'sha qurilish bob materiallarga yo'naltirish loyihalari mavjud. 2022 yilda Navoiy viloyatida mahalliylashtirish dasturi doirasida 1 trillion 123 milliard so'mlik mahsulot ishlab chiqarildi. Bu ko'rsatkich avvalgi yilga nisbatan 1.5 barobarga ko'p. Joriy yil yakunida 128 turdagi 1 trillion 700 milliard so'mlik mahsulotlarni mahalliylashtirish ko'zda tutilgan. Natijada kooperatsiya aloqalari hisobiga tovarlarni sotish 2 barobar oshirilsa, sanoat mahsulotlarini ishlab chiqarish hajmi 30%ga ortadi. Korxonamiz mahalliylashtirish dasturi doirasida 17 loyiha bo'yicha 43.4 milliard so'mlik mahsulotlar ishlab chiqarish ko'zda tutilgan. 11 ta yangi va kengaytirilgan loyihalar bo'yicha esa 11 milliard so'mlik mahsulotlar ishlab chiqarish ko'zda tutilgan. Yarmarka doirasida qiymati 50 milliard so'mdan ortiq bo'lgan shartnomalar imzolash ko'zda tutilgan. 2 kun davom etgan hududiy tarmoqlar aro sanoat yarmarkasi kichik biznes subyektlarini qo'llab-quvvatlash, tadbirkorlikni rivojlantirish, yirik korxonalar va mahalliy ishlab chiqaruvchilar uchun manfaatli bo'lgan hamkorlikni yo'lga qo'yishga xizmat qildi.